Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yine bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Qirqizobod mahallasida temir uyida o'z ish jarayonlarimizni yakunladik. Ko'rishingiz mumkin, kotyollarimizga garantiyali pechatlarni urib, ajoyib etib yoqib, qizdirib berdik. Yine hozir o'chirganimizdan bir 2 soatdan bo'ldi, 55 gradusda turibdi, aziz do'stlar. Şimdi garantiyali pechatlarimiz Otoplen Shavot deb yozsangizlar, YouTube kanalidan chiqaman. Xudoyganam konspekt deb yozsangizlar, Instagram kanalidan chiqaman. Telefon nomerlar 99 318 08 08 telefonlarga telefon etaverasizlar. YouTube kanalimiz ham bor, Instagram kanalimiz ham bor. Maydonda yurgan yurtdoshlarimiz, Rossiya, Qozog'dagi yurtdoshlarimiz WhatsApp bilan Telegramdan ham yozaveringlar 24 soat. Kotyolımızdan ma'lumot beradigan bo'lsak, kotyolimiz 4 setli. Ichida rossiyskiy trubalari bor. Shu o'rnida vaziyatlarni ko'rsa bo'ladi. Bu issidan bu. Tak. Hadi bu yoqdan ko'rsataman. Hamma bir qog'oz bir ish topdim. Mana trubalar. Onda pestani ozgina modullari hozir o'chish holati, aziz do'stlar. Mana yaqinda ziyeti. Ha, iboqlari bilan bekli. O'zini vatin nelari qo'yilib, ezbisnaqlar ham chiroyli qo'yilib, cho'tkalik turibdi. Iboqlar shu, aziz do'stlar. Pes kul oldim. Bunda suv kranliklar shillanka netmaga o'ng'aylatib, ventilyatorlar, regulyatorlar, manometr, SBS mo'rimiz ketgan polni tepagacha. Переходkalarni ham chiroylatmasa taxlab qo'yganmiz, чтобы shamolda nada uchirib ketmasligi uchun. Aziz do'stlar, yon mashinani urganmiz, garantiyali pechatlarimiz. Teyinda mo'rlarimiz ham bor. Bu yoq orqasida buni tortadi shirpa, teyinga chelakni qo'yib ikki tarqalab turadi, chelaga musor tushib, yana qistirib qo'yadi, aziz do'stlar. Osongina pastda zetini musorni oladi. Nasozlarimizda ozroq o'tkazishga bor ekan, shegirtlarni hozir qotirib turibdi. Shuning uchun yonboshdan shuni 2 kranik qo'yamiz, aziz do'stlar. Shu otopleniyada suv bor. Ilib turib, shirpayni oqqan damaylarni zo't tutdilar. Shuning uchun обязательно shuni 2 kranik qo'yib ketishni tavsiya etaman, aziz do'stlar. Birda emas birda shunda foyda beradi servisda. Seychallarni tanishtirib o'taman. Ko'rsatib, xudo xohlasa. Yine bundayına girgan yerimizda yer dolon 20 ni qo'yib berdik, ajoyib etib ko'rishingiz mumkin. Hamma depalari. To'shiklar. Suv tushadi, shuna izor bo'lib turibdi. Pastlari polg'onti pontindan o'tirganmiz sizlar. To'ldiradigan zapravочный kraniklari shuni pontindan ketib, oryoqdan chiqqan. Keyingi xonamiz. Shu imonni bu yaqinda bizani kotyolimiz turibdi. Shu birinchi tochkamiz bo'ladi, aziz do'stlar. Uzoq. Ortdan ko'rinishi. Tepalari, aziz do'stlar. Stoli toza, suv urib turibdi. Keyingi xonamiz ham spalniy. Bu yer ham detskiy. Aziz do'stlar. Bu yerimiz ham 15 ko'rpali, chiroyladi. Tepang turbalar, bog' choyi chiroylab cho'tkab taxlab berdik. Döşelik tuttu. Keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xonamiz shu yerda bo'ladi. Kraniklarni qo'yib, chiroyli ajabiyat tovar qo'yamiz. To'g'ri, sal mundoq ko'rsatamanmi? Yine batareyamiz 10 santimetre 510 deb aytiladi. 3 shabrali, ko'plar 4 shabral deb aytiladi. Bunga qaraganda 4 shabrali bo'lib ko'rinib turgani uchun. Aziz do'stlar, turbalarni tortilishi boshqasi hammasi ishdik. Endi bu joyimiz, bu yerimiz ham spalniy. Bu yerimiz ham 15 qo'yganmiz. Obrotkasi o'tib ketgan buni. Aziz do'stlar. O'tgan. Bu yerimizda ham bir batareya bor. Bu yerda ham bir batareya bor. Mana shu ham ko'p-ko'pmiz, aziz do'stlar. Bu yoqqa ketgan. Hozir bu yoqdan ham 2 batareyamiz bor. Mam ko'rsatib o'taman sizlarga. Yo, polni qoqaveradi, shirpa polni tendan bo'lib turaveradi yana. Chiroyli bo'lib. Отопление 13 точка oldu. 11 yere batareya qo'yildi. Yine aziz do'stlar, shu ham ko'p-ko'pmiz. Hozir ustuna loy tushmasligi uchun mishoqlar ham ko'p-ko'pmiz, aziz do'stlar. Yana suvoq ishlari o'tibdi. Endi bo'lsa уже to'g'ri pontendan ketadi. Pontendan ketib, pontenni olib ketadi. Bu yoqdan ham bir batareyamiz bor. Ustidan loy tushibdi. Kulinkani olib tashlagandan keyin suv olib qo'ygandan keyin olib serverib qo'yaveradi. Endi bu aynan pon beklanib ketadi. Oryoqdan ham batareyamiz bor. Otopleniyamiz seli demir sistema bo'ldi, aziz do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Temur uyine kelaverasizlar. Mabodo ko'rib, qiziqib aytaman desanglar, bemalol kelaversizlar dedi. Yine bu yoqimiz yine podachimiz. Seyli oynani ustidan o'tgan. Shuni gap qo'yamiz, aziz do'stlar. Bunda yana 15 paket. Devordan cho'tga ochib lag'onyapti ko'pmiz. Ham deb to'ka to'g'ri kelsa, shunday ochib beramizda. Boshqa varianti yo'q. Oyna bilan bir xil зазор olib tushgan. Keyin dalani ish o'rnida bor. Buni ham ikki xonat ulab, chiroylatib taxlab berganmiz, aziz do'stlar. Drujina, drujina dim yomon. Hammalaringizga tavsiya etib qolaman. Kuxnyamiz bor. Bu yerda kuxnyamizdan bir batareya bor. Kuxnyamizdagi batareya ko'rishingiz mumkin. Ovoyda cho'tka taxlab qo'yganmiz. Şimdi bir 15 tane ko'p berdik zamonaviy kraniklar bilan. Tepasi P'si. O Temur solmay. Chakkamisiz, ishda yaxshimi, tinchmi, sog'liqlaringiz hamma. Shetdi, otni botaplana kuningiz endi bo'ldimi? Shukur, rahmat. Assalomu alaykum. Quvonchbekni подписчиклari. Yana shu ukamizga murojaat etib edik. Ukamiz Shavoddan ekan, tanishdik telefonda. 15 kun ichida telefon etgandan keyin 15 kun ichida kelib ko'p berdi. Ishlari ajoyib, menga yoqdi ishlari. Yana qiziq turibdi, o't yoqib ko'rdik. Ishlarida gap yo'q. Ishlarni omad. Yana Quvonchbekning ishini ko'raman deyarlar. Yerlikqal'a Qirg'izobod Osmon ko'chada bor. Kelib bemalol ko'rib, ishlarni ko'rsanglar bo'ladi. Yani uydaman. Ishlarda gap yo'q, ajoyib. Og'a, ish отопление kuningizda endi bo'ldimi, og'a? Ajoyib ko'ngilli bo'ldi. Hammalaringiz qirda qizda qarang oxirgi tochkalargacha. So'nggi tochkadan qo'l pishiradigan bo'lib qizdi. Endi og'a, o'sha hamma aytgan ishlarimizga, hamma aytgan vajlarimizga 1 yil mobaynida garantiya. Ava 1 yil mobaynida garantiyasi servisi o'zimdan. 1 yil ichida agar mabodo bir narsa bo'lsa, mut kelib tuzatib berib ketadi ekanlar. Bemalol shu 1 yil mobaynida mut servis, 1 yil garantiya. Weberdan so'g'dan bo'lsa, videodan bir nom aytdim, videodan aytaman. Kelib shuni o'tib beramiz, lekin shu ishda turganimizni bitirib, keyin kelamiz, darrov telefon etganingizdan keyin kelamiz. Va bir o'yinda ishlab turgandan keyin to'g'ri obedda bo'lsa yo azonda bo'lsa tashlab kelamizda. Aziz do'stlar, bu videomizni bu yakunlaymiz. Bu yerimiz, aziz do'stlar, 38 million 500 ming so'm bo'ldi. 11 yere batareya qo'yildi. 194 dona tushtuk batareya yetdi. Turbalarimiz 208 yana. Kotelimiz o'zlarimiz заказовый kotellar. Hammasi наличида bor. Kimga kerak bo'lgan bo'lsa, dastlabkilari bilan, ustasi bo'lsa dastlabkilari bilan chiroyli taxlab beramiz. Bizning xizmatlarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm bo'ylab. Siz sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.